Hammasi nechi pul turadi? Hisoblanchi nechi pul bo'ladi? Qanday olmaysiz? Hammasini olmaysiz deysizmi? Olib ketaman. Ayting, pochkalab nima qancha turadi, hammasini hisoblang. Faqat sigaret hisoblamang. Hayajonlanmang faqat. Hayajonlanmasdan. Nechi pul chiqadi? 1,5 million chiqadimi? Undan ko'p chiqmaydimi? Yo'q, ko'p chiqmaydi. Mana qilamiz. 2 million. Men. Men. 2 million. Kishi, kichik chaqiring. Ke. Ol. Olur. Dur, ol. Başka narsa Ol. Başka narsa bo'lmaydi. Ma, ol, sen ham ol. O'sha butun umringizda qoladi deb ularni bor. Давай, charchamang. Давай, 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 давай. Opam nima yig'layapsiz? Shunga so'radim, ismingiz nima, opam? Umr yo'ldoshingiz sud bo'lganlar? Yoshlar nechida? Rahmat aytib keting. Rahmat ayting. Bitta o'zingizmisiz? Rustam tog'a. Farzandlaringiz bormi? Bitta farzandingiz bor. Ismlari nima farzandingiz? Ochilbek. Opam bu sinov sizga berilgan. Rahmat. Toshkentdan keldim oldingizga, to'g'risi. Qidirib, opa, mana buni anaqa qilaylik. Men mana buni oling. Sizga mandan roziman. Ushang. Duo qilasiz. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ömür yoldaşıma derdine şifa verin. Ilohi omin. Hatanızdan yürüyüp yurdum. Oylandırandan karşı sizler hatalarınızdan çıkıp giden ömür yoldaşım. Xudoyim hech qachon xatanızdan kam bo'lmag'aysa, to'lib toshib qurabag'izdan yugurib yuringizda, farzandlaringizni yonidan to'lib toshib yuringizda. Sizlar insonlarni menga yetirgan Allohim o'zing alhamdulillah shukr hamdu sanolar bo'lsin Alloh taolo yana bergan rizqingga bergan davlatingga oy qizlar shamolni tupurging ota onangiz yanida sog' salomat yugurib yuringizda. Bismillahirrohmanirrohim. Amin. Yetkaningiz kelsin. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.